Bolajon o'zbekistonliklar azaldan farzandlari ko'plik bilan faxrlanib kelganlar. Ko'p bolali o'zbek oilalarda kattalar kichiklarni tarbiyalab kelgan. Oxirgi yillarda akalarning ukalarga, opalarning singillarga, ota-onalarning esa farzandlarga ta'siri kamaygani, ular tarbiyasini televideniye va internet o'z qo'liga olgandan xavotirlar yangramoqda. Jamiyatimizda muhojiratda yurgan otasiz, pul topishi linjida bolasini keksa ota-onasiga tashlab uzoqqa ketib qolgan, onasiz o'sayotgan farzandlar tarbiyasiga oid muammolar ko'payib borayotgani aytilmoqda. Shuning uchun farzand tarbiyasi bugun ko'pgina xonadonlarda dolzarb muammoga aylangan. Har bir oila bu masalada o'zining uslublaridan foydalanadi. Kimdir bolani qattiqqo'llik va kaltaklash bilan tarbiyalash zarur desa, boshqalar xushmuomalalik va muloyimlik, nasihat va yaxshi so'zgina bola tarbiyasida asosiy o'rin egallashini aytmoqda. Xo'sh, bola tarbiyasida qaysi yo'lni tanlash ma'qul? Bu savol bilan Ozodlik farzandlardan uzoqda yurgan Rossiyadagi mehnat muhojirlariga yuzlandi. Детей наказывать нельзя, потому что они ребенки, например, на вторых. Их надо воспитывать, не бить, а воспитывать. Айтканны кылмаса кулагыны чузамыз. Хымчин белән урамыз керек булса, энди бала да бу. Туруш мөмкин әмәс. Чөнки психологик травма, чтобы дети не получили. Калтак җоя кигәндә уруш керек, ләкин һәмма нәрсәне калтак белән тугырлап булмый. Это не родители, конечно, это чудовища люди. Я, если даже увидев, что кто-то бьет на улице, даже братья мусульмане, мне хотелось бы, конечно, чтобы даже того родителя даже взять бы за шкирку выкинуть оттуда. Президентimiz Ислам Каримов айтканларда яшьларымыз сиз и бизди келажагымыз. Шундай эмасмы тақсирим? Яшьлар бамисол бир гүлгө окшайды. Хаммамыз яшьларга хавас кыламыз. Нима үчүн? Яшьлар хали гүнөхкө эге эмас. Yoshlarni qaysi yo'lga boshqarsangiz o'sha yerga qarab ketadi. Shuning uchun sizni biz yoshlarni tarbiya qilamiz vatanga, ya'ni xizmatini ko'rsatadigan qilib turib.